Ben az önce bu kurak avtomobil bozordan kobaltla kadarına köşeşke başladık. İlk kobalt avtomaşinamız Maloş'un süvettaki kobalt avtomaşinamız. Motor konası bana kanseneri boruyken 4. pakalina propan. 4. pakalina propan'da. Abis bor avtomaşinamızga. Diskalagi yo'q, rezinalar holatda ajoyib. Eshiklarimiz knopkada, chiqolar kiygizilmagan, nilon tashlanmagan, yurgan yo'li 129 000 ta. To'ch varqasini ochib beringda. Arqani pulni bo'lsang. Mana kobaltimizning to'liq ko'rinishi azizlar. Oq rangdagi kobalt. Orqa yuk xona shum ko'p bo'lgan ekan, balandlari. Zapaska balonimiz dam yo'q ekan. Tobini yili necha? 14. Yili 14. Yurgan nechta? 129 000 ta. Kraskasi qayerlariga? Kraska krilo kapotda. Kirillo kaputta kraskasi bu. Pulu neç pul yapsız? 6800 kirşan. 6800 yengilir o ha? Evet. Yana çür beramız mı? 6800 bitadı mı? Telefon numarası zaten. 511-287-90'lık. 91-287 ha? Bana şu telefon numarası telefon kılası da kim ya makul bilse? Kobalt avtomaşinası. Bana az obun açtası da kobaltadan köşeşke devam etmemiz. Okrayn'daki kobalt avtomaşinamız. Bana kanseneri borakan avtomaşinamız mı? Abisleri bor. Hakkı benzin mi? Benzin. Avtomaşinamız benzin de. Yok o. Ha ha. Diyarı diskaya rezin la kolatkan. Örtaça. Eşiklerimiz kino okuya. Çikolla ki gizilmagan. Yürgen yolu 57 minta. Böyle görünüşü. Avtomaşinamı. 2015 yılı kanızda obunaşlar arzor bu varyantı da. Akı kraskası kıyırlar ya? Bu şurada da bu. Ha, kraskası yok ha? Yok. Yürgen 57 bin tamşı ne yıkan? Pulu ne çöyle olsun? 7200. 7200. 200 liramız mı? Telefon numarası zaten. 90 lig 78 40 41. Yurgan 57 000 ta, yili 15. Kraskasi toza. 7200. Kimga ma'qul bo'lsa telefon qilasizlar mana shu telefon numarlarga. Mana aziz obunachilar, Kobalt'dan ko'rsatishga davom etamiz. Kobalt avtomashinamiz. Mana konditsioner. 4-chi pokolenie metan. Zapeslar bor. Mana avtomashinamizning motor xonasi. Diskalar yig'ro rezinalar holati o'rtacha. Shunga bo'lmagan ekan. Eshiklarimiz kinoga yurgan yo'li 104 000 ta. Sigaret so'ng kola. Kola chekmi? Chiqol kiygizilgan, ikki kiygizilmagan nilonim tashlab qo'yilgan. Mana ichki salonlar avtomashinamizning. Agar bitta pultni bo'lsang, arqam tomosha qilaylik. To'liq ko'rinishi. Yıl 19 8300 lira oldu. Aga, kraskası kalan bunu? Kral kapotta kraskası bu 8300 2019 aga. Telefon numarası zaten.
90'lik 500 yuan 0040 mana shu telefon nomerlar telefon qilasizlar kimga ma'qul bo'lsa aka kelishtiramiz 8300 dan yana mana shu telefon nomerlar telefon qilasizlar kimga ma'qul bo'lsa Choco Sweet'dagi Cobalt mana hisoblashlar sizlarga 2021 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt'dan ko'rsatishga boshladik 2021 konditsioner konditsioner mana ABS Pozisiyasi 2 Rezinalar hammasi zavodskiy 21 yilda ishlab chiqarilgan eshiklarimiz kinopka yurgan yo'limiz 748 km Автомашина счет с пробегом злар. На счет с пробегом. Хочешь, мы или Игорь Мабрака? Счет с пробегом. И ты за косак с километра Юрга на кам? Хочешь, плюн есть плюс? $10,000. $10,000. Kelishiladimi? Ha, kelishadi. O'tib berasiz. O'tib beraman. Viku variant barter. Naqdga. Naqdga. Telefon nomeringizni ayting. 3lik. 93lik. 684443. 684443 mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar. Kimga ma'qul bo'lsa 2021 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi. Mana hisoblashlar sizlarga JK ekrandagi Cobalt'dan ko'rsatib o'tamiz. JK ekrandagi Cobalt avtomashinamiz. Buxoro avtomobil bozoridan ikkinchi pozitsiya ekan konditsioneri bor mana avtomashinamizni ABS-lari bor diskalar yerib rejimlar qo'llatgan ajoyib eshiklarimiz kinopka chuqur kiygizilmagan nenolim tashlanmagan avtomashina 3155 km Yil 20 yurgan 3000 ta. Xo'sh. Pulni nech pul olamiz? 1100. 1100. Ha. 1100 kam bo. Telefon nomeri ayting. 94lik. 546. 611. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilsangiz aziz obunachilar. Mana kimga ma'qul bo'lsa JK ekrandagi Cobalt avtomashinamiz. Mana aziz obunachilar sizlarga oq Cobalt'dan ko'rsatib o'tamiz. Oq Cobalt avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Motor xonalari pachka turibdi, konditsioner qo'yish ABS-lari bor. Boshqa boshqa narsa ko'rmayapmiz. Motordan boshqa. Pozitsiya 2 aka. 2 rezinalari yangi aka. Eshiklarimiz kinopkada chuqurlar kiygizilmagan, nilonim tashlanmagan. 5987 km. 21 aka bu. 20. 20 5000 ta yurgan aka. Orqani ham ochmaymiz. Bari zapaskalar hech nima tushmagan. Как салон turibdi. Generalni prostoy davernis. Bo'ladi. Ha, yili 20, yurgani 5800 ta ekan. Pul nech pulimiz nima aka? 1300. 1300 ha? Kelishamizmi? 9800 bitadimi? Balaroq. Sal balaroqmi? Yuragingiz baravarda yuragingiz. Ha. Baravarlaga hammasi. Telefon nomeringiz ayting. 93 bilan. 93lik. 686. 686. 55 55 ha. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar. Viku variant barterlari qanaqa aka buni? Naqd. Ha, naqd. Mayli akajon, salomat bo'lasiz.
Mana kimga ma'qul bo'lsa telefon qilasizlar mana shu oqrangdagi Cobalt avtomashinamizga. Mana zobnachilar sizlarga Buxoro avtomobil bozoridan hafta kreditga qiziqqan yurtdoshlarimiz uchun hafta kredit haqida sizlarga mana hozir ma'lumotini berib o'tamiz. Undan oldin mana avtomashinamizni bir ko'rsatib o'tamiz. Avtomashinamiz Cobalt avtomashinasi. Cobalt avtomashinasi. Birinchi paysada degan avtomashinamiz mana ABS bor ekan. 3-chi pokoleniya metan, bez konditsioner. Xo'sh. Raon brend zavodskoymi? Ha. Diskalar Euro, rezinalar holati ham. Chatki. Shunga bo'lmagan ekan. 9300 yurgan aka bu. 93 tan. Oho. Vay, ana shunday uzoqda ishlamaga bitadi shunday. Yo'q, yo'q, yursin. Mana zo'rlanishlar. 2018. Aga bu 2018 yurgan 93 mingta kraskalari bormi? Kraska bu orqa eshikchasiga pastiga. Aha, karnizga. Ha, karnizchasiga. Ha. Pulini naqd pulga necha pul deyapsizlar avtokreditga? 8.5 naqdga. 8300 naqdga beramiz. Aha, 8300 naqdga beriladi. Xo'sh, avtokredit haqida bitta ma'lumot bering. 3 yillik, 4 yillikgacha beramiz. Aha, u 4 yillik bo'ldi, 4 yillik bo'ldi. Ha. 34 million bilan meni optilar Cobalt. Ha, shu Cobalt o'zi 34 million bilan meni olibdi. 3 yillik, 2 million 800 dan oyma chiqardi. Oyma, oyma 2 million 800 mingdan chiqadi. Cheres Capital Bank. Capital Bank. Ha. O'tiga qilib beramiz shu 34 million bilan. 34 million bilan qaraman nomiga o'tadi mashina. Mana zobrachilar kimga ma'qul bo'lsa. Xo'sh. Mana shu ekrandagi telefon nomerlarga telefon qilasizlar. Adres tushuntirib o'tiraman. Adres Samarqand Darvoza. Mana. Mana zobrachilar sizlarga JK ekrandagi Cobalt'dan ko'rsatib o'tamiz. Xo'sh, konditsioner bor. ABS'ları bu avtomashinamizda mana motor xonasi. Pozitsiyasi 2 maka. Diskalar Euro rezinalar holati. O'rtacha. Pozitsiyasi 2 mi? Mana eshiklar kinoga chiqol bor. Yurgan yo'li. To'rt orqasini ham ochib yuboring shuni. Tobi Euro mu bu? İkinci paysi. Propo. Benzin. Kraskası var mı Togo? Orka krel lan kapotta. Yurgan nechta? 11000. Yurgan 11000. Kraskasi krel kapotda 2018. Pul necha pul deyapsiz? 9. 9 kelishamiz. Xo'p. 8.5 lar bitadimi to'g'ri? Xaridor bo'lsa. Xaridor bo'lsa bitadi debdilar. Telefon nomeringizni ayting. 94'lik 278 327 87 09. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Cobalt avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Mana zo'rlanishlar Buxoro avtomobil bozoridan Cobalt'dan ko'rsatishga davom etamiz. Oq rangdagi Cobalt avtomashinamiz, buning konditsionerlari bor avtomashinamizda. ABS'lari bor, mana motor xonalari. Pozitsiyasi 4 diskalar saka.
eşiklikini yapıp, çıxorlaki gizlilik magan, nilonum taşlanma magan. 156 kilometr. 1500... Orqam toçasmı? Orqam toçasmı? Orqayı konasını körüp etemez. Zapaskalarımız düşmagan. Mana belleri mana angırlar menat qilingan. Oqarib yotmaydi chang bo'lib. Qirilib. Keçeleri sak ya. Yıl 20 yürgen ne işte? 15'ten. Yürgen 15, 15 milyon. Kraskası var mı? Yok. Kraskası yok. Bamper geçer abi. Pulun ne biliyoruz? Bu kişi 11.200. 11.200 ha? Gelişler ha? He, gelişler ha. Ha, bir kubaryan barteri bu mu? Yok. Yok ha? Telefon numarası zaten. 689 87 73. Mana shu telefon nomerlar telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Cobalt avtomashinamiz. Mana aziz obunachilar, Cobalt bank ko'chasiga davom etamiz. Cobalt avtomashinamiz mana. Obyektlari bor avtomashinamizdan, konditsioneri bor mana. Diskla, Euro dizaynli holat ajoyib. Bagajı yamaç çıkardık. Eşiklikini okladı. Çikolatı yemeden pozisyonumuz 2. 25 minute yürüyen yöyle. Tölük görün iş hafta maşinamız ne? Ne istiyorsun? 25 minute alalım. Rabit kendi. Zapaskalı. Düşmeden zapaskalı. Yıl ne için bunu? Yine sonra sen bakına. Ön sakin. Yıl gram için değil mi lan? Kraska yok. Çavu bampiyonu geçer. Bunu ne için biliyorsun? Bunu 9200 bir sefer almış. Ha 9200 ha. Telefon numarası zaten. Ne içilik? 274. 20-25. 90'lık mı? Yok. 98'lik. Bana şu telefon numarası telefon kılarsınlar. Kim ya makul bilsin. Cobalt avtomashinamiz.